qalbni kengaytiradigan, yurakni yozadigan, g'am tashvishlarni bulutini ketkizadigan amallardan bittasi bu sayohat. Sayohat degani albatta katta pulni sarflab boshqa chet o'lkalarga borishni tushunmaslik kerak. Tog'larga chiqib ketish, o'rmonlarga rihla qilish, sahrolarni kezish, qirlarga sayr qilish, tabiatni qo'yniga chiqish, tog'i toshlarga nazarga solish, daryolarga bir tikilib o'tirishdik. Biz sayr sayohat deganda avvalambor shuni nazarda tutyapmiz. Uyida dimlanib o'tirolmaslik. Birodar, iching torayib, asablaring taranglashib, yuraging siqilib, dod degan kelib ketadi ba'zida. Chidamay ketasan. Shart ishlaringni yig'ishtirda, do'konni ochma bugun. Mashinangga o'tir, chiqib ket shahardan. Tog'iga chiqib ket, o'rmonga chiqib ket, yovloqqa chiqib ket, sahroga chiqib ket. Bo'g'ilib, dimlanib, shaharda tutunni changini yutib o'tiravermasdan, ora-orada shunaqa qilib turgan. O'zingga bir kun dam olish ber. Hozir ayni shunaqa qiladigan payt. Adirlarda hozir rosa bir ko'karib, biz adirlar, tog'lar chiroyli bo'lgan payt. Ochiq turgan mana shu koinotni kitobiga nazar solish kerak birodarlar. Shunda Alloh taoloning qudratini, azamatini guvohi bo'lamiz. Ko'klamzorlar, go'zal bog'roqlar, bir-biriga tutashib ketgan o'rmonlar, tog'dagi archazorlar. Bularni bari sen bilan menga birodar Alloh taoloning qudratini, azamatini ko'rsatib beradi. Buni ko'rish uchun uydan chiqish kerak. Birodar, uyingdan chiq. Shahardan tashqariga chiq, atrofingdagi narsalarga qara, tomosha qil, fikr qil. Toqqa ko'tarildi. Baland toqqa ko'tarildi, uzoqqa nazaring tikib tur. Yozilasan.